Assalomu alaykum. Aka-uka kaptar ishqozlari, xonadonlar, uydagilar, bola chaqalar hammasi yaxshimi? Akalar men aytganini qilib, kaptarlar chiroyli qilib taqlab qo'ygan. Bugun bulatsa, ertaga Rossiya chiqadi. Bular Amerika, Germaniya, Rossiya, Dubay, Koreya, Hindiston, hamma shahardan kelgan kaptarlar. Yaxshilab qaranglar. Buni zotini urib-urib chiqariladi. Lubbo shaharga boriladi. Kaptar uchun yerimmay boramiz, tomosha qilamizda. Ne qaraymiz, yoqqan kaptarlar olib kelaveramiz. Bizga ishqibozchiligi shunaqa. Shuncha kaptarimiz bo'lsa ham olishga ishqibozlikka yaxshi ko'ramiz. Mana shu kaptarlar ko'ringlar. Tayyor bo'ladi, tayyor turibdi. Uchishga tayyor bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? 20 minut turgandan keyin mana shu belanchi qilib qo'yasizlar, tervanadi mana. Ana tervanayapti, ko'ryapsizlar? Mana tervanayapti, ana. Taxtaga qaranglar, tervanayapti, ana. Mana shu tervangani mazza qildirgani, ham oyoqlariga quvvat, ham bellariga quvvat, o'zlariga quvvat. Yettalabda novvochodi tushadi-yu, bir ko'tarilib beradi, yuraveradi bular takilalar. Mana shularni 20 minut, 20 minut dam berib, uchiraverasizlar, o'yinlar ochilaveradi. Podxodda 20 ta, 30 ta, 15 ta, 30 ta, 40 tagacha tashab kelib urib ketaveradilar bular. Endi rossiyskilar ada ko'rsatganlarmi, ular addinni. Shalonda akalar iltimos sizlardan, shalonda o'yinchi kaptar ham ko'rsatmaydi. Iloji boricha o'yinchilarni ajratib, haydashga harakat qilinglar. Sog' bo'linglar, omad tilayman. Hech ham kaptarlarga kasal bo'lmang.